Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun siz bilan 5-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyorlanib olgan bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. Shkalalar va koordinatalar. Shkalalar. Siz shkalalarni hayotda ko'p uchratgansiz. Masalan, kesma uzunligi chizg'ich bilan o'lchanadi. Chizg'ichda ham shkalalar mavjud. Chizg'ich chiziqchalar bilan teng bo'laklarga bo'lingan. Hamma bo'laklar shkalani hosil qiladi. Demak, katta bo'laklar 1 santimetr, kichik bo'laklar esa 1 millimetrdan ekan. Mana AB kesmani chizib oldik. AB kesmaning uzunligi 6 santimetr. Ya'ni katta bo'laklar bilan o'lchasak 6 santimetr. Mayda bo'laklarda o'lchasak millimetr bilan ifodalaymiz. Ya'ni 60 millimetr ekan. Shkalalar faqatgina chizg'ichlarda bo'lmaydi. Rasmda tibbiyot termometri tasvirlangan. Uning shkalasi 70 ta bo'lakka bo'lingan. Har bir bo'lagi 1 gradusga teng. Qani, e'tibor beringchi, termometr necha gradusni ko'rsatyapti? 39,5. Chunki 39 va 40 ning o'rtasida turibdi. 39,5 gradus ekan. Menzurka bu suyuqlik hajmlarini o'lchovchi asbob. Idishlarga ham shkalalar qo'yilar ekan. Unda suyuqlikning hajmini o'lchashimiz mumkin bo'ladi. Menzurka shkalasidagi sonlar kub santimetrlarni ifodalaydi. Menzurkaga qo'yilgan suv qanday hajmni egallayapti? E'tibor beringchi, 250 kub santimetrni. Demak, soatda ham siz shkalalarni uchratasiz. Ba'zi o'lchov asboblarida shkalalar doiralar va yoki ularning yoy qismlarida joylashgan bo'ladi. Soatda esa bo'laklarga e'tibor bersangiz, 12 ta katta bo'lak bular soatlarni ifodalaydi va 60 ta mayda kichik bo'laklar bor. Ular esa nimalarni ifodalaydi? Barakalla, minutlarni ifodalaydi. Avtomobil kabinasida uning tezligini o'lchovchi asbob bor. Uni biz spidometr deb ataymiz. Mana uni tasvirlaganmiz. Spidometrga qarang. Haydovchi qanday tezlik bilan harakatlanyapti? E'tibor beringchi. Ha, barakalla. 80 km/soat tezlik bilan harakatlanyapti. Tezlik 40 km/soatga tushishi uchun spidometr strelkasi qaysi tomonga va qanchaga siljishi kerak? 40 ga tushishi uchun, demak, chap tomonga va 2 birlikka, to'g'rimi? 2 bo'linmaga siljishi kerak. Avtomobil to'xtaganda spidometr ko'rsatkichi qanday bo'ladi? U 0 ga tushadi. Endi bo'linmalariga ham e'tibor bering. Bir bo'linmasi qanchani ko'rsatyapti? Necha kilometr soatni? Bir bo'linmasi 20 kilometr soatni ifodalayapti. Kichik bo'linmalari esa 10 kilometr soatni ifodalayapti. Rasmda tasvirlangan tarozi shkalasining har bir bo'lagi 50 gramga mos keladi. Demak, tarozlarda ham shkalalar mavjud ekan. Bunday tarozlar ham mavjud. Tarozidagi olmalar massasini aniqlang. Rasmga qarab topingchi, tarozidagi olmalarning massasi qancha ekan? Har bir bo'lmasi 50 gramni ifodalasa, demak 400 va 500 orasida yana bitta bo'linma bor. Bu 450 gram ekan. Endi esa keling massa o'lchov birliklarini siz bilan eslab olamiz. Gram g harfi bilan ifodalanadi. Kilogram kg harfi bilan, tonna T harfi bilan, sentner esa q harfi bilan belgilanadi. Bundan buyon siz bilan sentnerni q harfi bilan belgilar ekanmiz. Endi esa birliklar orasidagi munosabatlarni ham eslab olamiz. 1 kilogram 1000 gram, 1 sentner 100 kilogram, 1 tonna 1000 kilogram. Son nuri, koordinata. Son nurni hosil qilish uchun siz bilasiz nur chizishni. Nur chizib olamiz. OX nur chizdik. Endi esa unda mana bir xil kesmalarga ajratib olamiz. Bular birlik kesmalar, ya'ni bo'linmalarga ajratib oldik.
Bunu unutmayın ki, har bir bo'linmasi teng bo'lishi kerak. Endi esa sonlar yozib chiqamiz. Mana biz son nurini hosil qildik. Sonlarni yozishda albatta 0dan boshlab yozishimiz kerak bo'ladi. Endi bu son nurida birorta nuqtani belgilashimiz mumkin. Bu nuqtaga A nuqtaga 2 soni to'g'ri kelyapti. Demak, A nuqtaning koordinatasi 2 deyiladi va quyidagicha yoziladi. Masalan, mana B nuqta, D nuqtalarini ham belgilab oldik. Mana yozilishi O nuqtaning koordinatasi 0. Mana bu ko'rinishda yoziladi. A nuqtaning koordinatasi 2. Ya'ni shu nuqtaga mos keluvchi sonni qavs ichida yozib qo'yar ekamiz. B nuqtaga mos keluvchi son 4. D nuqtaga mos keluvchi son necha ekan? 8. Demak, D ning koordinatasi 8 ga teng ekan. Endi esa mana bu topshiriqni o'zingiz bajaringchi. Son nurida tasvirlangan A, B, C va D nuqtalarining koordinatalarini toping. Mana A nuqta berildi. Uning koordinatasi necha? E'tibor bering, 10 va 30 orasida necha son bo'ladi? Barakalla. 20. A'ning koordinatasi demak 20 ekan. C'ning koordinatasiga e'tibor bering. C'ning koordinatasi endi 10 va 20 ning orasida 15 ekan. B-chi, B nuqtaning koordinatasi qaysi songa mos kelyapti? B nuqta 20 va 30 sonlari o'rtasi. Bu 25 ekan. Endi D nuqtaga e'tibor beramiz. D nuqta endi mayda bo'limlarimizga e'tibor bering. Ular birlikni bildiradi. Demak 25, undan keyingisi 26, 27, 28. Demak D nuqtaning koordinatasi 28 ga to'g'ri keldi va ularni yozib qo'yamiz. Endi esa darsligingizda berilgan masalalarni bajarishni boshlaymiz. Darslikning 45-masalasiga e'tiboringizni qarating. Termometrlar qanday haroratni ko'rsatyapti? A. Qani ko'ringchi, qanday haroratni ko'rsatyapti? Ko'k bilan bo'yalgan qismi, demak, haroratni ko'rsatadi. Bu 10 gradus ekan. Ikkinchisi qanday haroratni ko'rsatyapti? 20 va 30 orasida. 25 gradus, ya'ni o'rtasida turibdi, 20 va 30 ning o'rtasida turgani uchun 25 gradus bo'ladi. Keyingi masala, avtomobil spidometri nimani ko'rsatmoqda? Avtomobil spidometri yuqorida gaplashib o'tganimizdek, tezlikni o'lchaydi va birinchi rasmda 120 km taqsim soatni ko'rsatyapti. Ikkinchi rasmdachi necha ekan? Barakalla. 160. Demak, birinchisi 120, ikkinchisi 160 km soatlarni ko'rsatyapti. Keyingi masala bu 47-chi. Quyidagi shkalalar bitta bo'lmasining qiymatini aniqlang. Birinchisiga e'tibor beramiz, A si. Demak, bitta bo'lmasini biz aniqlashimiz kerak. 2ta bo'lmasida sonlar yozilgan. 2ta bo'lmasi 8 ga teng bo'lsa, bitta bo'lmasi nechchi bo'ladi? Barakalla, 4 bo'ladi. Demak, A da bitta bo'lmasi 4 ga teng ekan. B dachi, e'tibor bering, yana 2ta bo'lmasi 100 ga teng bo'lyapti. Bitta bo'lmasi barakalla 50 ga teng bo'ladi. Endi esa D sida. Bunda e'tibor bersangiz 2ta emas, 3ta bo'lmasi 15 ga teng bo'lyapti. Uni 3 ga bo'lib, bitta bo'lmasini topishimiz mumkin. 5 bo'ladi. Demak, D sini bitta bo'lmasi 5 ga teng ekan. Mana bu topshiriq ham sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalaga o'tishimiz mumkin. 48-masala. Sonlar nuri bo'lmasining qiymatini toping. Belgilangan nuqtalarga qaysi sonlar mos kelishini aniqlang va ularning koordinatasini yozing. Mana darsligingizdagi 7-rasm tasvirlangan. Xo'sh, birinchi A sida. Demak, buni har bir bo'lmasi 2 ga teng ekan. E'tibor beryapsizmi? A nuqtaga 2 to'g'ri keladi. B nuqtagacha, xo'sh, 4 va 6 ning o'rtasida qaysi son joylashgan bo'ladi? 5. C nuqta 8 koordinatasi. D nuqtachi nechiga to'g'ri keladi?
8, 8'dan keyingi necha bo'ladi? 10, 10'dan keyingi bo'lmasa esa 12. Demak, D nuqtaning koordinatasi 12. Y nuqtaning koordinatasi esa ikkita bo'lmaning o'rtasida 13 joylashgan. Demak, 13. Mana bu nuqtalarni belgilab oldik. Endi B'siga o'tamiz. Demak, B'sida har bir bo'lmasini aniqlab olishimiz kerak. Demak, bitta bo'lmasi nechiga teng? Mana bunda ham 3 ta bo'lmasi 90 ga teng ekan, uni bitta bo'lmasi 30 ga tengligi ma'lum bo'ldi. Endi esa nuqtalarning koordinatasini yozishimiz mumkin. A nuqtaning koordinatasi 2 ta bo'lmadi, 60. B nuqtaning koordinatasi 90 dan keyingi bo'lma, ya'ni 30 ni qo'shsak 120 gradus. C nuqtaning koordinatasi 210, chunki 180 dan keyingi deb turibdi. Biz 30 ni qo'shib 210 ekanligini aniqlab olamiz. Keyingi nuqtamiz D nuqta. E'tibor bering, endi bu 390 ga to'g'ri kelyapti. Qanday qilib? Katta bo'lmalarimiz 90 dan bo'lyapti. 270 ga 90 ni qo'shamiz. 360 bo'ldi va 360 ga bitta bo'lmani qo'shib 390 ekanligini aniqlashimiz mumkin. Bu topshiriqni ham mana bajardik. Endi esa 49-chi masalaga e'tiboringizni qarating. Birlik kesma uzunligini 1 sm deb olib, sonlar nurini chizing. Unda koordinatalari 2, 4, 7 va 12 bo'lgan nuqtalarni belgilang. Siz katakli daftaringizda chizishingiz 10 son bo'ladi. Chunki har ikkita katak 1 sm ga teng bo'ladi. Shuning uchun har ikkita katakni bir bo'lma qilib olishingiz mumkin. Buning uchun demak, avval son nuri chizib olamiz va 1 sm dan qilib bo'lmalarga ajratib olamiz. Sonlarni qo'yib chiqamiz. Doim yodingizda bo'lsin. Demak, nurning uchiga 0 ni qo'yib boshlashimiz kerak bo'ladi. Mana biz sonlar nurini yasab oldik. Endi esa berilgan nuqtalarni topamiz. Mana 2 ga A nuqta deb katta harf bilan yozib qo'yamiz. Siz ham istalgan lotin harfini yozishingiz mumkin, faqat u albatta bosh harflarda bo'lishi kerak. Demak, 2 ni belgiladik, unga A nuqtani joyladik. Keyingisi 4. Demak, mana 4 ga B nuqtani joylaymiz. 7 D nuqtani joyladik. 12 ga G nuqta. Demak, koordinatasi 12 bo'lgan Y nuqtani belgilab oldik. Ularni mana koordinatalar ko'rinishida yozib qo'yamiz. A 2, B 4 koordinatasi, D ning koordinatasi 7, Y ning koordinatasi 12 ekan. Keyingi topshiriqqa o'tamiz. Bunda sentimetr va kilogrammlarda ifodalash talab etilgan. 2340 kilogrammni demak, sentimetr va kilogramga aylantirishimiz kerak. Buning uchun 1 sentimetr 100 kilogram bo'lganligi uchun yuzlar xonasigacha ajratib olamiz. Mana 2300 kilogram qo'shib 40 kilogram. Bundan 23 sentimetr 40 kilogram ekanligi kelib chiqadi. Keyingisi 75207 kilogram. 75200 kilogram qo'shib 7 kilogram. 752 sentimetr 7 kilogramga teng bo'ladi. 123320 kilogramni ham xuddi shunday ajratib olamiz va 1233 sentimetr 20 kilogramligi ma'lum bo'ladi. Keyingisi 10020 kilogram. 10000 kilogram qo'shib 20 kilogram ko'rinishida yozamiz. Bunda 10000 kilogrammimiz 100 sentimetrga teng bo'ladi. Demak, 100 sentimetr 20 kilogram ekan. 53-chi masalaga e'tiboringizni qarating. Quyida berilganlarning vazni qancha? 8-chi rasmdagi mushuk, odam, sigir, fil, karkidon va it vaznini chamalab, berilgan kilogrammlarni ularga mosini qo'ying. Mana 8-chi rasm tasvirlangan. Mana bu yerda esa vaznlar berilgan, ularga mos vaznlarni, demak, joylashimiz kerak. Xo'sh, eng kichkinasidan boshlaganimiz ma'qul, to'g'rimi? Yoki eng kattasidan boshlashingiz mumkin. Demak, men eng kichkinasi mushukdan boshlayman. Bularning ichida eng kichkinasi mushuk bo'lgani uchun vaznlarni ham eng kichkinasini olamiz. Xo'sh, necha ekan? 5 kilogram. Mana mushuk 5 kilogram. Endi esa it.
İt neçə kilogram? 5-dən kətdə, qolgələrdən en kiçigi bu 25 kilogram. Demək, itkə 25 kilogramını qoyuşumuz mümkün. Kengisi odam, odamge 70 kilogram mos kelədi. Sigirge 300 kilogram. Karkidonge 3000 kilogram. Və filge neçə qaldı? 6000 kilogram. Mana bu topşırıqını ham siz bilan birgəlikdə bacarıb aldık. İndi isə müstəqil bacarış üçün topşırıqlarını belgiləb olin. Dərsliyinizin 9-cu betidəgi 57-dən 60-cı geçib bo'lgan masalalarını yeçiş. Oylayman ki, bugün o'rgangan masalalarımız, bilimlerimiz bu topşırıqlarını bemalol yeçişinizge yordam bo'ladi. Men isə sizler bilan xayrlaşaman. Keyingi derslerde görüşkünce salomat bo'ling.